demo hisobdagi pullarimizni qanday qilib real balansga o'tkazib yechib olishimiz mumkin degan savollar juda ham ko'plab berildi do'stlar. Ushbu videoda qanday qilib buni amalga oshirishni ko'rsatib o'taman. Ya'ni Amarkets brokeri bizga demo hisobda targ'ibot qilib realga o'tkazib olishlik imkonini beradi deb sizlarga Telegramda post joylashtirgan edim va ko'pchilik bunga qiziqyapti. Xullas, ushbu videoda batafsil ko'rib chiqamiz buni qanday amalga oshirishni. Xullas, hammaga salom. Sizlar yana Mr. Uzbek kanalini tomosha qilyapsizlar va Telegramda ushbu saytdan chiqargan pullarimni tashlab o'tganman. Oxirgi marta 13 avgustda chiqargan ekanman. $638, undan oldin $257, undan oldin $384, undan oldin $300, $347 va hokazo summalarni chiqarganman. 10 dan oshiq, ya'ni ichmasam to'lovlarni olganman ushbu saytdan, ya'ni ushbu brokerdan 100% to'lovda ishonchliligini albatta ko'p yillardan buyon isbotlab kelyapti. Ko'pchilik biladi albatta, ya'ni ichmasam qanchadir yil bo'ldi, 10 yildan oshdimi bilmadim, faoliyat yuritib kelayotgan broker hisoblanadi. Xullas, demo teng real. Bu qanday amalga oshiradi? Saytiga kirib ko'ramiz va saytiga kirganimizdan so'ng bu yerda bonuslar bo'limi mavjud. Ko'rib turganingizdek, demoda haqiqiy pullar degan bo'limga o'tamiz va sizlarga mana shu joydan tushuntirib o'taman. Demoda savdo qiling, real daromad oling deb qo'yibdi. Xullas, birinchi bo'lib qiladigan ishimiz demo hisob ochamiz va savdoni boshlaymiz. Foydani qulflash deb qo'yibdi, ya'ni 5 kun ichida foyda olamiz. Masalan, bizga demo hisobda $10,000 berildi deylik va biz misol uchun $5,000 foyda oldik va uni haqiqiy hisobga, real hisobga o'tkazishimiz kerak. Nima qilamiz? Haqiqiy real hisob ochamiz, ya'ni fixed yoki standart bo'lishi kerak bo'ladi, mikro emas. O'shalarni ochamiz va misol uchun aytaylik, boring $5,000 emas, $1,000 biz real balansga o'tkazmoqchimiz. Nima qilamiz? O'sha real balansimizga biz $1,000 tashlaymiz. Keyin o'sha biz demo hisobda olgan $1,000 foydamizni real balansga ham bonus sifatida, kredit sifatida tashlab berishadi. Ushbu kreditdan qanday qilib foydalanamiz va qanday qilib yechib olishimiz kerak bo'ladi? O'ziga yarasha talablari mavjud albatta, ya'ni ma'lum bir lot savdo qilishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun o'sha $1,000 3 ga bo'lamiz va 333.33 lot bo'ladi. O'sha 333, ya'ni boring 334 lot savdo qilganimizdan so'ng biz o'sha pullarni, ya'ni kreditni real balansga o'tkazib yechib olishimiz mumkin bo'ladi va savdo ham qilamizku, masalan 333-334 lot savdo qilganimizdan olgan foydamizni ham yechib olishimiz mumkin bo'ladi. Instagramda ham video qilganman, bu yerda ko'rishingiz mumkin. Instagramga ham obuna bo'lib qo'yishingiz mumkin. O'sha birinchilardan bo'lib 10 daqiqalik video emas, o'sha 10 daqiqalik videoni 1 daqiqa ichida bilib olish, tushunib olishlik uchun va eng birinchilardan bo'lishlik uchun obuna bo'lib qo'yishingizni tavsiya etaman. Va o'sha joyda ham ko'pchilik yozdi, qanday qilib demoni realga o'tkazish mumkin, sen nedingmi bu deb yozishdi. Bu yerda to'g'ridan to'g'ri demodan pul yechib olinadi deyilmagan, albatta demoni realga o'tkazish deyilgan. Ma'lumotga ega bo'lgan odamlar ko'pincha o'sha negativ yozishadi. Biladigan odamlar to'g'ri fikrni bildirib, mana bunaqa nuanslari bor, o'sha pul kiritish kerak yoki yana nimadir deb o'zining shaxsiy fikrini bildirishi mumkin, lekin sal miyasi bilan urushib qo'yganlar faqat negativ, faqat so'kinishdan boshqa narsani bilmaydi. Xullas, o'sha videoda ham men demodan pul yechish demaganman, shunchaki demoni realga o'tkazish deganman. Saytni o'zida aytilgan ma'lumotlarga suyangan holda va o'ziga yarasha albatta talablari bo'lishligi tabiiy. O'sha aytib o'tganimdek, to'g'ridan to'g'ri demodan yechilmaydi. Demodan oldin kredit hisobida pul kiritadigan bo'lsangiz tashlab berishadi. Qancha pul kiritadigan bo'lsangiz, masalan $1,000 kirsangiz, $1,000 kredit qilib tashlab berishadi va 333 lot targ'ibot qilganingizdan so'ng sizga o'sha pullar yechib olish imkoni beriladi. Ya'ni har bir summada masalan $5,000 tashlasangiz ham 333 lot emas, aytib o'tganimdek 3 ga bo'lasiz. Ya'ni har qanday bonusni, masalan $5,000 bo'ladigan bo'lsa, 5000 ni hozir 3 ga bo'lib ko'ramiz. 3 ga bo'ladigan bo'lsak 1666, ya'ni 1667 lot savdo qilishingiz kerak bo'lar ekan o'sha $5,000 kreditni siz yechib olishingiz uchun albatta. Ya'ni $5,000 kiritasiz, demoda $5,000 foyda qilgan bo'lsangiz uni realga o'tkazib berishadi va keyin o'sha kiritgan $5,000 bilan siz 1667 lot savdo qilishingiz kerak bo'lar ekan, keyin sizga o'sha kreditni haqiqiy realga o'tkazib berishadi va yechib olish imkoni paydo bo'ladi. Va yana shu masalani aytib o'tdim, o'sha demodagi foydani realga, ya'ni realga o'tkazish uchun o'sha kredit hisobida poddershka, texpoddershka yozasiz, sizga o'tkazib berishadi. Xullas, shu yerda ko'rsatib o'tishim mumkin, masalan qanday qilib hisob ochiladi. Открыть hisobni bosamiz.
va standart hisob ochamiz albatta yoki fixed boshida aytib o'tganimdek ismingiz yozasiz, familiya, elektron pochta, telefon raqam yozasiz, MetaTrader, ya'ni platforma tanlaysiz, MetaTrader 4 yoki MetaTrader 5 tanlab qo'yasiz. Bularning farqi ko'pchilik aytadi, masalan, MetaTrader 4 bu oson, yangilar uchun ham qulay bo'ladi. MetaTrader 5 dan odatda biroz professionallar foydalanadi, ya'ni biroz keyinroq instrumentlari ko'proq bo'lganligi uchun professionallar foydalanadi deb aytib o'tishadi, lekin ikkalasi ham tushungan odam uchun bir xil desak ham bo'ladi, ikkalasidan ham foydalanishlik baribir oson hisoblanadi. Hisob ochishni bosamiz, bo'ldi, bizga hisob ochiladi. Va eslatib o'taman, ro'yxatdan o'tayotgan paytingizda albatta bu yerda umuman yes kod partnera degan tugma bo'ladi, ya'ni o'zbekcha bo'ladigan bo'lsa, menda hamkorni kodi bor degan tugma bo'ladi, o'shani bosasiz va bu yerga ekraningizda ko'rib turgan kodlarni kiritishingiz kerak bo'ladi va keyin Create Shotni bosasiz. Xo'p, shundan so'ng akkauntimizga kirishimiz mumkin bo'ladi. Kirganimizdan so'ng o'zi avtomatik tarzda ko'rtingizdek hisobni to'ldirish degan tugma ham chiqadi, lekin bu yerdan emas, mana bu joyda yuqorida ham to'ldirish degan tugma bo'ladi. Buni bosish orqali ham bemalol hisobni to'ldirishimiz mumkin bo'ladi. Menda 341 dollar mavjud ekan hisobimda. Bu yerda o'sha ochilgan standart hisob ochadigan bo'lsak, o'shani tanlaymiz va kartani tanlashimiz kerak bo'ladi. Kripto hamyonlar orqali ham to'ldirishimiz mumkin. Kartani tanlaymiz bu yerdan va mana bu yerdan tanlashimiz kerak bo'ladi. Uzcard, Humo, Wi-Fi yoki bo'lmasa GoPay'ni tanlashimiz mumkin bo'ladi. Kimdadir Visa bo'ladigan bo'lsa Visa'ni, Ruble, Mir kartalar bo'ladigan bo'lsa Mir'ni yoki USD o'sha dollar va Visa karta bo'ladigan bo'lsa buni tanlab qo'yishingiz ham mumkin bo'ladi. Masalan, Uzcard, Humo, Wi-Fi'ni tanlaymiz va qancha summa, misol uchun minimal 5 dollar ham kiritishingiz mumkin, maksimal 380 dollar kiritish mumkin bo'lar ekan. Срок зачисления максим моментально deb qo'yibdi, ya'ni tashlagan zahotingiz hisobingizga tushib keladi. Misol uchun dollarda yozamiz. Bu yerda masalan 100 dollar va пополнить tugmasini bosamiz. Va shundan so'ng albatta karta raqamlari ko'rsatiladi. O'sha karta raqamlariga bemalol pul tashlashingiz mumkin bo'ladi. Hozir menda nimagadir ko'rsatmayapti. Kompyuterda biroz nosozlik bo'lyapti. Menimcha, xullas, undan oldin albatta nima qilishingiz kerak bo'ladi? Mening profilim bo'limiga o'tib verifikatsiya qilib qo'yishingiz kerak bo'ladi, ya'ni o'zingizni pasport ma'lumotlaringizni kiritib qo'yasiz. Bu yerda hujjatlar degan bo'lim mavjud, ko'rsatiladigan shaxsni tasdiqlash degan joyda siz o'zingizni pasportingiz bo'ladimi, ID kartangiz bo'ladimi kiritib qo'yasiz va shundan so'ng bemalol pul kiritishingiz yoki pul chiqarib olish imkoniyatingiz paydo bo'ladi. Xullas, ssilkalar opsionida bo'ladi, kirib sinab ko'rishingiz mumkin. Savollar bo'ladigan bo'lsa kommentariyada yozib qoldiring va albatta menimcha tushunarli bo'lgan bo'lsa kerak, qanday qilib demodan real balansga o'tkazib olishlik foydani tushunmagan bo'lsangiz, albatta videoni qayta ko'rib chiqishingizni tavsiya etaman.